Zombie Apocalypse. Assalomu alaykum. Bugungi bozor kanal obunachilari va kvartet jamoasi kanal obunachilari. Albatta biz bugun Andijon viloyati Marhamat tumani arenasiga keldik. Mana bu yerda hozir chiroyli futbollar bo'lib o'tyapti. Avvalo ozgina uzr so'raymiz, ozgina kech qoldik. Hozir ko'ramiz qanchalik kech qolganimizni. Bugun Andijon viloyati Marhamat tumani Shomati original terma jamoasi bilan Farg'onadan kelgan Toshloq terma jamoasi o'rtasida o'zaro o'rtoqlik uchrashuvi bo'lib o'tadi. Albatta bu Vodiy onlayn o'yini imkon darajasida qo'yib boryapmiz va ko'pchilik talabalarga milon yana qo'yyapmiz. Kanalimizga yangi bo'lsangiz, albatta obuna bo'lib qo'yishni unutmang va bizni qo'llab-quvvatlash maqsadida ayamasdan layklarni bang'latib bosaverasizlar. Biz esa bang'latib videolarda joylab ketishga harakat qilamiz. Demak do'stlar, bo'lsa qani boshladik. Xo'p do'stlar, uzr so'rab qolamiz, ozgina kech qolibmiz. Ayni paytda hozir Andijon viloyati Marhamat tumani Shomat 2, Shomat original bo'ladi hozir. Shomat original terma jamoasi bilan Farg'onadan kelgan mehmonlarimiz Farg'onadan Toshloq terma jamoasi o'rtasida o'zaro Vodiy onlayn o'yinlari bo'lib o'tyapti. Hozir qo'limizdan kelgancha ko'rsatib boramiz. Ayni paytda hisobimiz 2-0 hisobida Shomat original jamoasi oldinda ketyapti. Xo'p, do'stlar, aytib o'tamiz, endi anchadan beri bunaqa so'nka qilganimiz yo'q, anchamcha kam ko'zlar bo'lishi mumkin, shuning uchun oldindan uzr so'rab qolamiz. Xo'p, mana olov rangda Farg'onalik Toshloq terma jamoasi ko'rib turibsizlar, u ekranlarning chap tomonida joylashgan, ularning darvozalari o'ng tomonda esa Shomatning original jamoalari mana bunday bir salatli liboslar bilan o'yinimizni boshlashdi. Qancha bo'ldi o'yin boshlanganiga? Demak do'stlar, 10 minut kech qolibmiz. 10 minut ichida 2 gol bo'lgan. Shomat original jamoasi 2 golni Farg'onalik jamoasi maratonga kiritgan. Hisob ayni paytda 2-0. Hop, mana Shomat original jamoasi to'pni o'yinga kiritishga harakat qildi, lekin maydonni yana tark etdi. Hop, o'yinni ko'ramiz, qay darajada bo'lib o'tadi. Mana Farg'onadan Toshloq komandasi hujumga o'tishga harakat qilishyapti. O, mana zarba berishi mumkin, zarba berildi va varatomon tomonidan ajoyib sev ham ijro etildi do'stlar. Mana bu yerda qay darajada chiroyli. Mana muxlislar, muxlislar olqish yashayapti. Xo'p, ko'ramiz. To'pni osonlik bilan qo'lga kiritishdi. Har doimgidek o'sha varatomonimiz Mahamadjon to'p bilan. Mana Oybek to'pni o'p qolishda ozgina xatolikka yo'l qo'ydi. Oqibatda out, outdan to'p kiritildi. Toshloq terma jamoasi ayni paytda mana bunday kombinatsiyada o'tishmoqchi edi, lekin olib qo'yishdi. O'q uzoq masofadan zarba. Lekin ozgina noaniq. O'h, mana bu yerda xatolik, yo'q, xatodan unumli foydalanish. Albatta ozgina tezlik kamlik qildi bu yerda. Albatta do'stlar, bu videomiz bugungi bozor kanali hamda kvartet jamoasi kanallariga qo'yiladi. Kanalimizda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar va bizni qo'llab-quvvatlash maqsadida like tugmasini bang'latib bosaverasizlar. Biz bang'latib videolar chiqaraveramiz. Ko'pchilik talabalarga binoan albatta ushbu videolarimizni mana kanallarimizga joylab borishga harakat qilamiz. Ana yana Shomat original jamoasi. Mahamadjondan uzoq masofadan zarba ko'ramizmi? Ha, berildi ushbu zarba. Voh, varatobon qiyinchilik bilan to'pni qo'lga kiritdi. Hop, ayni paytlarda Shomat original jamoasi ancha faol o'yinda. Thank you.
خب اینی که زد تامز دوست لرم. یه نکایت رو تامز هر تنقل بوم است دیگه چون بس شهر رو چه ماست میشوند چه شو این خروب بوم است دیگه چون گپ رو تامز دمی آی بیکت و برن حاضر شما زارگین از جام ماست خودم گوته باز آرما پیرد و با کورب کورب سیزلر دوست لر گل بولش که از گینه قالد من ابوز آرما دانسون دمیک تاش نکته ما جماعت توپ دنیا کرده ده من اکرتش تخم و این باشند ده از کمی نت صلاح دیگر اما از بله ده ها البته کمی نت صلاح دیگر اما از البته بیت اساسی سه خطا گیو کوی ماست دیگر از دان خطا را از دار تو اول لکه چت کر اما زار زار با بیاریش ممکن زار با بیاره ده و و گل دوستان دمیک حساب ما از گرده عین باید حساب ما از ایکیو بر کورنشیه کیل ده حاضر گنا شما ترگینا جماعت نم مختاب توری گندیک شما مختاب توری گن باید مزده توپ ات کسی بیارشته باغ از آبادان زاربا ضربه چرا حالی ضربه لیکن از گیه نانه اوش بو ضربه تاشاق تیرمه جماسته ماندن یولنگه ضربه یده اوپ تو بلن شما ترگیمه جماسته یو خطا حالی که یول قویده منه بو یرده اوپ خطا قیمت که چشمون که یو او ضعیبنه اوز وقتا توغر لب گیده اوپ ایکو رمز منه توب آلو پشتشت خطا حالی که البته کمین داره لحظه بیت تاس او کلی هست دوست دار کمین داره گاز یازی هست لر فوتبال دو کوی میاد بسیز کوی میکوید دیگه نه حالا بیت تاس نه او کب چیه بس و بیم ولار یه نکانه که تکلیف رو بسه کمین داره لگه بیم آقای دور است لر عباد است لر فکر نی نوبت که یوس فایس آل نه دوست لر اوب ضربه لکن از یه نوع نخوش بی ضربه اوپ شما ترگی نرده همه هست تو بلن اکمل تو بلن سکس از رقم ده اوخ جده چروالی چروالی فینکلر اوخ ضربه یا اتمده بود ضربه بیتا نمه بولده روکم اوتم قال دیگر هر حال دستند داد توپ زشته خطالی یو خطالان تو غرلا بیشته حاضر کورام زربی را یو توپ آب پویشته نه اخسام بود توپ بلن آی بیک اوه چرا ایلی پاس یو بو پاس برای چی بوده وارد تابان کوریت بارده من ابرد شما در این جام است جدا هم چرا لی امکانیت که رامز امکانیت فدرال هم دیو قدم میکنه پای بود و اینجلا کاش تی دیگه زربه بیشی میگو زربه بیرد و واقعا خانه چرا لی زربه و برای تابان تمام دادن جای بسیف هم جرایی تلد البته دوستان من اینم از دوام میتیابد واخ واخ کندک چرالی گل و کندک چرالی خودجونگر بود دوستان دمه اخصاب ما زینه شو پایت ده ازگرده یعنی اکیو اکی دمه اک این پایت ده در رنگ اکیو اکی صاف گل یپده دمه اگه اوین باش لنده کورمز صاف ده یته با آلشته حقیقتا اوینمز جده هم قزن دامیت یپده تورسه شو کامера نه خوب پای بوزمم تو ماشک کرد. ای بوتریم گلی افتاد. من زغال بوینده شو اخزگم بوده که لگیدن. لیکن دوستان البته سزار چون من خودم از نگیه اینجا سیم گل افتاد یا افتاد. وای پس از جماعتیان چرا لی خودم لر زربا یا محمد جان نه جای بسیف.
deyarli goldan qutqarib qoldi Mahamadjon komandani mana bu yerda. Hasanboy to'p bilan Mahamadjon Varataliz Oybek kecha yetib bordi. Oybek ololmadi. Oqibatda out. Mana out ham kiritildi. Ko'ramiz yo'q. Bu yerda yana out. Orqa kiman. Lekin aniq orqada muxlislardan kimgadir to'p tegib ketdi ham. Mana Toshkent terma jamoasi jonlandi, anchagina jonlandi. Lekin mana bu yerda ozgina xatolik yo'l qo'yishdi. Akmal to'p bilan. Bu to'p o'tmadi. Yana chiroyli pas, bu pas ham yetib bormadi egasiga. Zarba! Varatona tomonidan ajoyib sef ushbu zarbani Oybek yo'lladi. Endi farg'onalik futbolchilarimizdan va muxlislardan uzr so'rab qolamiz. Ular o'yinchilar ismini to'g'ri bilmaganligimiz uchun ismini aytmay ketyapmiz. Bu narsani to'g'ri tushunsalar deb o'ylaymiz. Hurmatli Toshloq terma jamoasi futbolchilari hamda muxlislari. Ko'ramiz o'yinni do'stlar. Mana bu yerda xatolik ko'ramiz xato qaydirda foydalanadi va shu xatodan mana ko'rdinglar gol do'stlar mana bu hisobimiz aynan shu damda o'zgardi ya'ni 2-3 ko'rinishiga keldi. Uzoq masofadan zarba lekin noaniq. Ana endi esa Farg'onadan kelgan Toshloq terma jamoasi hisobda olinib o'tib ketdi. 2-3 ko'rinishi bu kambik desa ham bo'ladi. Sababi 2-0 ko'rinishidan 2-3 ko'rinishiga olib kelib qo'yishdi. Kuzatamiz o'yinimiz oxiri nima bilan tugaydi. Albatta bu gollar deyarli uchala gol ham xatoliklar tufayli yuzaga keldi. Zo'ran jamchi kelyapsizlarda kamchiliklar xatolar bo'ladigan bo'lsa oldin uzr so'rab qo'yamiz. Mana bu yerda xatolik. Yo'q, ushbu xatodan foydalana olmadi Shomat Arginal o'yinchilaridan biri Husanboy, ya'ni.
Xatodan unumli foyda olmadi. Demak, ko'ramiz. Albatta, ikkala komandada ham xatolar bo'lyapti o'ziga yarasha. Kimdir foydalanyapti, kimdir foydani ololmayapti ushbu xatolardan. Mana Toshkent terma jamoasi, bular ham yana xatoga yo'l qo'yishdi. Xo'p, ko'ramiz. Akmal to'p bilandi, Mahamadjonga tashladi. Mahamadjon Sambo'ga berdi. Oqibatda to'p olindi. Hop, ko'ramiz, mana Toshkent terma jamoasi yana hujumga o'tishga harakat qilyapti. Yo'q, to'p topib qo'yishdi. Hop, bu yerda mana hech kim yo'q, varada bondan boshqa. Qilishyapti. O, ajoyib, ajoyib aldadi. Hozir ko'ramiz. Yo'q, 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 yo'q. Voy, varatava bilan yakka-yakka holatida bitta fint bilan urishga harakat qildi, lekin o'xshamadi ushbu fint. Bu albatta Shomat Argana terma jamoasini olmadi. Demak, ko'ramiz, hozir yana bir xavfli vaziyat bo'ldi. Anchagina, anchagina faollashib ketdi Toshkent terma jamoasi o'yinchilari. Demak, hisob 3-2. Oldinda Farg'onadan kelgan Toshkent terma jamoasi. Marhamatli Shomat Argana jamoasi ustidan g'alaba qozonmoqda. Vox, chiroyli zarba. Mana chiroyli pas, yo'q, pas o'tmadi. O, ana endi va g'oratabon tomondan ajoyib sev, bu zarbani qaytarish juda ham mushkul edi. Garchi qattiq zarba bo'lmasa-da, masofa yaqin. O'yinimiz do'stlar qizib ketyapti, juda ham. Imkoniyatdan foydalana olmadi. Lekin juda ham chiroyli imkoniyat bo'lganida do'stlar, endi bu darajada imkoniyatdan foydalana olmasa qiyin, qiyin. Jonlanish kerak, Shomat. Uyg'onish kerak dedi-yu. Toshkent terma jamoasi yana hujumga o'tishga harakat qilishyapti. Yo'q, to'p topib qo'yishdi. Yo'q, to'p Shomat onlayn. Ey, uzr, Shomat original jamoasida. Zarba! Chiroyli zarba va varatabodan yana ajoyib chiroyli sev. Ko'rdik. Ah!
از گنا برای بارسیلر اکبر تاوت. Ko'ramiz hozir. Yo'q. Yo'q. Do'stlar, o'yin davom etadi. O'yinda kuchli intriga. Hisobimiz 2-3. Xo'p, ay do'stlar, mana shu paytda birinchi taym o'z payoniga yetdi. Muxlislar kelgan, albatta ushbu o'yinni kuzatishgan, tomosha qilgan, mana shuncha muxlislar tashrif buyurgan. Hozir mana biz Shomat original jamoasini o'yinchilarni oldiga boramiz. Tepadan bersen o tupikka kirib qolyapti. O'tgan safar ham ashi xato. Pastdan bering. Mana o'yinni o'rtadan ber, mana o'rtada turib pastdan yaxshi. Bo'lmasa varata bilan o'ynaver orqaga. Pas o'ynashlar ko'ryapsizlar ularni. Pastdan bersen, mana o'rtadan kirib qolinglar yaxshi. Bular hurmatli obunachilar, like'da ayamanglar. Faqat like. Bosasizlar. Bo'lda hamisha tomosha qilinglar. Bo'l, bo'l. Do'stlar, mana ko'rdinglar, muxlislarning fikrlarini albatta like'dan, masalan, bangalada, bumbillarda bozorasizlar. Xo'p, mana bu joyda Farg'onani Toshloq terma jamoasi mana oldilarga tashrif buyurdik. Assalomu alaykum. Farg'on. Marhamat aka, uzr, men boruzim. Marhamat aka, o'yinni o'ydingiz. Yo'q, bu o'yinni ko'ryapsiz, haqiqatan shiddat, temp, yuqori mazza qilyapsiz, to'g'ri so'zingiz. Ismi to'rtcha kerak. Askete, Manchester tara. Shomat davo. Bo'ldi, yutib tashlar. Bo'ldi, marhamat. Xo'p, do'stlar, aynan mana paytda hozir ozgina tanaffus ham bo'ldi. 5 minut dam olishdan endi esa ikkinchi taymimiz hozir boshlanish arafasida. Eslatib o'tamiz, Farg'ona Toshloq terma jamoasi hamda Andijon viloyati Marhamat tumanini Shomat original terma jamoa o'rtasida Vodiy onlayn futboli bo'lib o'tyapti. Ushbu uchrashuvlardan biri. Hop, ayni paytda ekranimizda o'ng tomonida, ya'ni mana bu tomonda o'sha Farg'onadan kelgan Farg'ona viloyati Toshloq terma jamoasi, chap tomonda Andijon viloyati Marhamat tumani Shomat original terma jamoalari. Demak, ikkinchi taymimiz boshlandi. Hisobimiz 2-3. Hisobda g'alaba qozonyapti Farg'ona Toshloq terma jamoasi. Demak, do'stlar, o'yinni kuzatamiz. O'g'riz. Boshlandi. Oh, yakka-yakka holat ko'ramiz. Golmi? Gol, do'stlar. Mana bu yerda hisobimiz o'zgardi. Farg'ona Toshloq terma jamoasi 2 gol hisobiga oldinga o'tib ketdi, ya'ni 4-2. Hisob. Bu şori!
mana hera hujumga o'tishdi. Ozgina tezlik yetishmadi mana bu yerda Toshkent terma jamoasi hujumchisiga. Etadi. To'g'ri o'yin qizg'in bo'lib, gapirishingizdan chiqib qoladi. Biz o'yin tomosha qilyapmiz. Sizlar mana bu o'yin tomosha qilinglar. Voh, chiroyli zarba. Qayta olgan o'yin. Chiroyli paslar, juda ham chiroyli paslar Toshkent terma jamoasi tomonidan. Bo'ladi, o'x, mana bu yerda nima bo'ladi? Yo'q, Varatabon. Varatabon anchagina qattiq mehnat qildi. Deri naq yo'lni olib chiqib ketdi, Mahamadjon. Shomadaryo terma jamoasi. Ko'ramiz zarba Toshkent terma jamoasi shu zarbani berdi. Hop, ko'ramiz hozir Shomatov original jamoasi. Hop, out, out deb kiritildi Toshkent terma jamoasi tomonidan. Chiroyli paslar. Bu ozgina xatolik ko'rib qo'yishdi, demak Husanbek to'p bilan. Husanbek ham xatolik ko'rib qo'ydi. Varatabon joyida. Ko'ramiz mana Shomadaryo jamoasi hujumga o'tdi. Yo'q, bu yerda ozgina qalapatchiliklar. Yo'q. O'p, Fozil hakim aka holatga chiqib ketishi mumkin. Zarba, lekin ozgina muammo ushbu zarba bu bo'ydan oshirib yana parashyut shaklida urmoqchi deb o'xshaman. Demak ko'ramiz. Vox, chiroyli zarba. To'g'risi gapiramiz desak, nima ham qolyapmiz, sababi mini stadion o'yin tez bo'ladi anchagina. Qo'limizdan kelgancha gapirib ketyapmiz, ancha-muncha kam ko'zlar bo'lsa albatta. Qilayotgan syomkalarimiz uchun gapiradigan gaplarimizni kam ko'zlariga albatta uzr so'rab qolamiz. Demak zarba uzoq masofadan va qanday chiroyli gol. Do'stlar, qanday chiroyli gol. Hisobimiz ayni paytda 5-2 ko'rinishiga keldi. Sen urushmasang, senga urishadi deb aynan shu narsani aytishadi. Hop, ko'ramiz. Endi bu yog'iga Shomadaryo jamoasi o'yinga intriga qaytara oladimi? Yo'qmi? Buni albatta vaqt ko'rsatadi. Zarba uzoq masofadan. Lekin ozgina aniq zarba. Demak ko'ramiz, mana Shomadaryo terma jamoasi o'yinni boshlashdi. Qanaqadir bir ozgina ruhiyat yetishmayapti bularga. Nimadir yetishmayapti. Sababi 2-0 bilan boshlashgandi o'yinda bular. 2-0 hisobda yutish ekan payt edi.
haqiqatan ham kuchli comeback ko'rdik. Toshkent terma jamoasidan endi Shomot Argentina terma jamoasini kutib qolamiz unaqa comebacklarda. Hop, mana endi mana 3 kishilar ham hujumga o'tishyapti, ko'ramiz. Yo'q. Bu to'p uzatish tozina xatolik. Akbar tomonidan yo'l qo'yildi. Toshkent terma jamoasi uzoq masofadan zarba. Yo'q. Ora tomon joyida osonlik bilan to'pni ushlab oldi. Ko'ramiz qanday qarorga keladi. Pas o'ynayapti. Oh, mana Oybek hozir zarba berishi mumkin, zarba berdi ham, lekin noaniq zarba Oybek tomonidan ijro etildi. Kuzatamiz do'stlar o'yinni. Voh zarba, voh Baratama haqiqatan kuchli ekan. Ko'ryapsizlar qaytarish chiroyli sef chiroyli deyapti. Voh! Yo, ozgina qoldi chiroyli gol bo'lishiga. Lekin shu video ko'rganlar xunroq bo'lsa ham, gol bo'lsa ham mayli deb turganlar bor dushraylar. Albatta bu o'yin. Bu o'yinda albatta kimdir yutadi, kimdir yutqazadi. Vah mana. Chiroyli zarba, vah chiroyli zarbani ko'rdilar endi do'stlar. Lekin Muhammadjon tomonidan undan ham chiroyli sef ijro etildi. Ko'ramiz do'stlar hozir. Mana bu yerda mana. To'p uchun kurashlar hozir o'yinchilar qiziyapti. Bir qarich maydon uchun ham kurash qattiq ketyapti. Demak, out bo'pti bu yerda. Hozir outdan to'p kiritiladi. Mana kiritildi ham. Shomot Argentina jamoasi mana hujumga o'tishga harakat qilishyapti, o'tishyapti ham, lekin Varada tomon aniq zarbalar yetishmayapti ularda ayni paytda. O'yin qoidasi buzilgan. Standart vaziyat. Shomot Argentina jamoasi. Bu standart vaziyatdan qay darajada foydalana oladi? Buni albatta vaqt ko'rsatadi mana. Standart. Zarba. Ozgina noaniq, lekin juda ham kuchli va chiroyli zarba bo'ldi. Mashina qo'yib olishmi? Akmal to'p bilan ko'ramiz endi zarba uzoq masofadan. Ozgina qoldi gol bo'lishiga.
Ko'ramiz. Paslar. Toshoq terma jamoasi tomonidan. Bitta ushlash, bitta yo'q. Oh, chiroyli zarba va chiroyli gol do'stlar. Aynan shu daqiqalarga kelib hisobimiz o'zgardi. 6-2 ko'rinishiga keldi. Nima bo'lyapti? Shoma Targ'inam terma jamoasiga. Demak, hisobimiz 6-2. Juda ham kattalashib ketdi o'rtadagi. Hisobimiz, ko'ramiz hozir. Ko'ramiz, mana Shoma Targ'inam terma jamoasi hujumga o'tishga harakat qilishyapti. Ayni paytda o'zi out, out deb kiritiladi, kiritildi ham. Oybek to'p bilan. Xo'p, nima qarorga keladi? Oybek albatta pas berib, zarba uzoqmasa bo'lar, lekin mana. Atepano, hujumlar zo'r bo'lyapti Shoma Targ'inam terma jamoasi. Hamma yo'q zo'r. Shunchaki shu varataga aniq zarbalar kam xolos. O mana endi-endichi va endi va nihoyat do'stlar gol. To'g'ri do'stlar, mana shu joydan hisobimiz o'zgardi. Demak, 6-3 ko'rinishiga keldi. Ayni paytda Farg'ona Toshkent terma jamoasi hisobda oldinda 6-3. Mana sekin-sekin uyg'onishyapti mana. Ko'ramiz, kambek qilish olishadimi? Oh! Bu yerda ozgina qoldi gol, juda ham chiroyli gol bo'lardi. Ko'ramiz. Mana endi deyarli maydonning markazigacha bemalol kelishyapti. Hop. Bitta nima? Nima uchun maydonning markazigacha Shomat original terma jamoasi bemalol kelishyapti? Sababi zashtida ko'pchilik zashtaga qaytgan Toshkent terma jamoasi o'yinchilari. Shu sababdan maydon markazigacha bemalol kelishyapti. Xo'p, ko'ramiz. Bu yog'i nima bo'ladi endi? Oh, zarba! Oybek tomonidan yo'llangan zarba. Nima bo'ldi? Atvorot. Atvorot o'tdi. Gol emas, atvorot. Shunchaki to'p ozgina qishib ketgan. Hozir bitta xato yo'l qo'yishi mumkin. Xatoga yo'l bo'lmadi, eplab chiqarib yubordi. Juda ham bir xotirjamlik bilan o'ynashyapti bu paytda Toshkent terma jamoasi. Endi albatta hisob 3-3 gol hisobda olinadi degan ekan o'yin bemalol bo'ladi, hatto o'yin qoidasi buzildi. Akmalga nisbatan Shomat original terma jamoasi hujumchisi Akmal ham hujumchi ham zashtnik ham yarim himoyachi, xullas hamma vazifada hamma pozitsiyada o'ynaydigan bola bu. Oh, zarba! Oh, yana zarba! Varatı tamam kimdi zarbalar, chiroyli zarbalar bo'lyapti. Bo'ldi.
o'yin qoidasi. Biz o'zi oldi ekan nisbatan. Tep, tep. Ishtirof tep. Oybek ekan nisbatan qo'pol. Ishlatildi. Hozirda standart vaziyat. Ko'ramiz bu yerda Shomato original jamoasi qanday foydalanadi. Standartda zarba kir ichkariga hava oh zarba Yana zarba. Bora tomonga qo'l demasdan boshqa yo'limiz yo'q. Biz ko'ramiz, yakim aka holat bo'lishi mumkin. Yo'q. Yo'q. Albatta, albatta bora tomon, bora tomonga gap yo'q bu yerda. Haqiqatan ham kuchli bora tomon. Shu qarshidan menimcha shu bora tomonga bo'lsa ajab emas. O'yna. O'yna, o'yna, o'yna. Ha, nima bo'ldi hozir? Men to'rsimizdan tushunmay qoldim. Ya turayapti o'sha ey. Ko'ramiz, o'yin qoidasi. Biz albatta bitta standart vaziyat, Toshkent terma jamoasi hozir. Standartdan tepishadi, tepishdi, lekin noaniq. O'yinimiz esa yana davom etadi. Hisobimiz 6-3. O'yinimiz davom etyapti. Zarba o'zidan. Anaqa bu albatta muxlislarda e'tirozga ham sabab bo'lyapti bunaqa zarbalar. Vaqtimiz ham tobora yaqinlashib boryapti. Shuning uchun o'yinchilar qolib muxlislar ham qattiq azob chekib ketishyapti. Mana muxlislar qo'llab quvvatlashni eshityapsizlar. O'x zarba. Yo'q. Ko'ramiz hozir mana Shomot Argina terma jamoasi. Menimcha bu eng to'g'ri qaror edi. Voy voy. Mana eh. Arolusha. Oldinga o. Bo'ldi. Ketdi davay. Bora o'yna. Давай, давай, давай. О, ойнымыз да қызғын. Роса темп, темп өте хам күшті болды. Айна пайдалы. Машина да жан күшті болыпты. Зарбалар, зарбалар, азаптар. Шунақа. Golovoy to'p qildi. Zarba. O'tmadi ushbu zarba. Bu joyda to'p qolib qolishda xatolik. Ko'ramiz do'stlar, o'yinni tuzatamiz. O'yinimiz juda ham qizg'in boryapti. Xo'p. Eslatib o'tamiz Farg'onani Toshloq terma jamoasi hamda marhamatni Shomot Original terma jamoasi o'rtasida Vodiy Online o'yinlari bo'lib o'tyapti. Ushbu o'yinlardan biri mana sizlarga ko'rsatib borishga harakat qilyapmiz. Ayni paytda hisobimiz 6-3. Toshloq terma jamoasi oldinda hisobda. Ochilish. To'p uchun kurashlar burchida. Ko'ramiz. Nima bo'ldi? Yo'q. Qaytish kerak, qaytish kerak.
Uspo Samoş. Helal Uşabe Sandış. Az yine kaldı, az yine tezlikten bir kaldı. Buraya köremiz. Ana şu anlar dergen ötenin hocaması. Eslatı butamız, aynen şu oyunumuz. Amcan Rötte Merhamet Tuman'daki arenada bulu utmakta. Bu yerde elbette şu anlar dergen ötenin hocaması. Mezvan sıfatında kabul kılı yaptı. Karavan Toslak Terme hocaması. Kemandasını. O nereye koştu nereye bir şey? Bir de acaba çıralı paslar. Çıralı zarba. Oyna oyna. Oyna. Oyna oyna. Ben ne var oldu hazır. Hazır şu muhçeliler. Benim çok böyle getirdi diye yaptı. Böyle getirdi diye şey yaptı. Burası kereş muhçeliler. Demek şu muhçelilerle oyunumuz devam ediyor. Hadi. Çıralı pas, lakin yetmedi. Peki pasımız uzaklaşıp gitti. Aslında bugün de oyunumuz devam etti. Şu anda yine görmek cemaası var. Top bilen, aslında da hareket kalış yaptı. Gol uruşke. Samboy zarba bir oladı mı? Yok. Bir de zarba imkan ediyordu. Fakat fin bilen uruş imkan ediyordu. Bu arada şu imkan ediyordu. Fodalandı, lakin Barata bon sezib qoldi ushbu fintda. Ko'ramiz zarba. Zarba beradim. Yo'q. Yo'q, kech qoldi, kech qoldi. Ko'ramiz o'yinni do'stlar. O'yinimiz juda ham bir shiddatli davom etyapti. Muzokarali o'yinlar. Albatta o'ziga yarasha azorti ham bor. Ko'p zarchida xatolik. Yo'q, xato o'zi xato o'zlar to'g'rilab ketishdi. Demek bitta ozgina qo'pollik bo'lgan. Oqibatda standart. Bu standartda hozir ko'ramiz nima bo'lar ekan. Zarba, chiroyli zarba, lekin ozgina nom. Oyunimiz davom etadi. Mahamajon to'p bilan Shohidaring terma jamoasi. Bravo jamoasi. O'yin qoidasi buzildi. Ayaqimiz biroz qo'pol o'ynaldi. Oqibatda mana shtraf. Zarba berishi mumkin. Zarba berdi. Va
va noaniq ozgina noaniq to'p ko'tarilib ketdi. Nisbatan ozgina qo'polli o'ynaldi. Oqibatda standart. Standart vaziyatda Akmal to'p bilan 8-chi raqamda endi shu Akmal o'zi tepsa kerak. Ko'ramiz qanday qarorga keladi. Yo'q. Pas berdi. Do'stlar, aynan shu pallaga kelib o'yinimiz o'z poyoniga yetdi. Demak, 6-3 hisobida Farg'ona Toshloq terma jamoasi g'alaba qozondi. Marhamat tumanining Shomot Original terma jamoasi ustidan. E'tiborlar uchun barchaga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Hammaga kattakon rahmat. Kelganlarga, o'ynaganlarga va bizga mana shunday chiroyli o'yin namoyish etgan o'yinchilarimizga ham o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Ko'rtirgan kanal albatta kvartet hamda bugungi bozor kanallari. Kanalimiz yangi bo'lgan siz obuna bo'lib qo'yishingiz kerak. Bizni qo'llab-quvvatlash maqsadida like tugmasini ayamasdan vang'ilatib bosaverasizlar. Biz ham vang'ilatib qo'limizdan kelgancha videolarda qo'yib borishga harakat qilamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.